Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Biz bugun Lenskga keldik, Davlat Zafarga keldik. Bu yerda bitta birodarimiz yangi magazin ochdi. Mana shu narsalar полный hammasi Moskvadan kelgan ekan. Misol uchun, buna плитчик lar uchun bunday vibratorlar bor ekan. Misol uchun, buna jag'asida barcha yomon ishlar ekan ku. Именно плитчик lar uchun kerak vibratorlar bor ekan. Mana shu vibratorning buna maydalari ham bor, bundan ham, bundan ham bor ekan. Ko'rganingizdek, hamma narsa полный Moskvadan kelgan ekan. Полный российский tovarlar. Kimda малярчик lar uchun buni zamonaviy uslubda chiqqan. Ertamandan kelkchalga shukurka qilib jirmaysizda, qo'lman tokka ulaysiz, ishingizni qancha yengil qiladi. Bu zamonaviy yangi chiqqan uslubi ekan bitta. Полировщик lar uchun yana shuning bundan maydasidan ham bor, buni ko'rib turganlaringizdek, ulaysizlarda tokka zangillatib, mana shundan шлифовка. Ularning hammasining расходник lari ham bor. Sizlarga yana bitta narsa ko'rsataman. Buni, bunday narsani ko'rdilaringizmi buni? Bu universal, misol uchun, bunda maydag'ina temirni qirqasizmi, temirga chizasizmi, taxta qirqasizmi, temirni jo'nasizmi, bunda насадка, temirni teshasizmi, temirga gul chizasizmi, yozasizmi, короче, любой narsasi bor bunda. Tajdid qiluvchi bor, keskuchi bor, disklari buni ichida, любой disk, qanday istasangiz, hamma narsasi bor ekan. Mana shu yerdan kelib bemalol xarid qilsalaringiz bo'ladi. Buni temirga, taxtaga, gul chizasizmi, teshasizmi, plitkagami, mana мелочёвка narsalarga, hamma narsasiga buni bo'ladi ekanda shu narsa. Shunday narsalar bor ekan. Lazerlar bor bu yerda. Rossiyadan kelgan bu lazerlar. Mana ko'rib turganlaringizday, российский lazerlar. Mana shu shuni egasini yaqinda ochib aytadiki, men necha yildan beri shu lazerlardan sotaman, brenddan возврат bo'lgan yo'q deydi. Bundan tarafdan bunda болгарка ning disklari, коронка lar, bunda taxtani o'yg'uch, bunday beller bor ekan, bunday kaskalar, keyin именной малярчик lar uchun buni kattasidan, buni burunga taqib ishlaydigan именной mana shu bundan российский. Mana shular ko'rib turganlaringizdek, hammasi российский. Ustalar uchun eng asosiy, mana bellaringizga taqasizlar, nima narsalar kerak bo'lsa, solib qo'yasizlar. Шуруповёрт, hay, buni hamma tushunadi, biladi. Bu narsa esa qaychi, santexnikniki, original российский si. Marhamat, buni kelingizlar, mana shu yerdan xarid qilishlaringiz mumkin, narxlari arzon. Shu TikTokdan ko'rib, mana shu Inaksiyaning kanalidan ko'rib keldim desalaringiz, yana sizlarga arzon bo'ladi. Bemalol kelaveringizlar. Adres: Markaziy savdo Davlat Zafarga kelsangiz, birinchi darvozadan kirasiz, mana shu o'ng qo'lga burilsangiz, mana shu yerda bitta лестница bor, shundan to'g'ri chiqib borasiz, ikkinchi etajga chiqsangiz, mana shu magazin.